oyundan keyin qanaqa bo'lishini yana o'sha o'yinni boshida asabi tushib qo'lga oldi, momentlarni urolmadi, boshqa birgina xato tufayli gol qo'yib yubordi. Keyin yana o'yinni kuchaytirmoqchi bo'lgan paytimizda shu o'yinchi jamoadoshimiz qizilob qiyin bo'lgan mag'lubiyatga uchradi. Qanaqa bo'lishini judayam tushkun holatda edi. Shuncha qo'llab quvvatlagan bizni muxlislarimizga, O'zbekistondagi hammaga rahmat aytib qolamiz. Endi albatta yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Katta urug' bo'ldi. Qanaqa xatolarda qanaqa o'ynashligimiz kerak, qanaqa paytda shu xatolarga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Katta urug' bo'ldi. Dars bo'lsa ham bo'ladi. Bundan buyon klubga borib qo'shilamiz. Endi bundan keyin uchun terma jamoa, olimpiya terma jamoasi yo'q bo'lgandan keyin endi asosiy e'tibor milliy terma jamoaga harakat qilamiz. O'sha klubga yordam berishdi.